Ikkinchi bor tushganimda Hop, 500 mingdan bering. tushyapman. Tushuning, 5 ming, 10 ming qilmayman. Chunki xursand bo'lib keling, meni kuzatib kelyapsiz-da aka. Shunchalik aka qo'rimga hurmat qilib kelyapsiz. Alloh rozi bo'lsin. Ammo yaxshi narsa olyapsiz. Olsangiz beraman. Yo'q, og'rimida. Og'rimasangiz qo'shib bering 100 ming so'm. Mehnatiga so'rayapman. Boysi shirin joy aytdi-da. Yo'q, shirinni dema. Uy qayerda sizga aka? Ashu Eshiotdan pamsa. Ha, qizig'i yo'q, O'zbekistondan chiqitmasangiz buni mana labiga. Xorazmgacha yetkazib beraman. Men 12 ta viloyat ishini bitiryapman, siznikini ham bitiraman. 100 ming so'mdan qochmang aka. Og'risan ber barakasi. 15 6 ga. Tog'alarimizga 3 dona qizil краска qo'ydik mana. 5 million 200 ming so'mdan qo'chqorimizdan qilib berdik. Bo'ylari 85 плюс минус, ya'ni 80 плюс. Uchalasi maqajatingda. Bir ko'rishsin-da tomoshabinlar. Obunachilar mana qanaqa qo'chqor olishgan akalar, sifatiga yuki ham 40 kilo плюс минус go'sht yog'i bor akalar. 5 million 200 ming so'mdan davomi bor. Aka, u qo'ralarimizni ham aloqa chiqarasizlar. U akalardan ham ishini bitirib beramiz. Namangan viloyati, Lola Eshovatdan kelishibdi. 3 dona qo'chqor qilib berdi. Hoji, Hoji buva, ko'nglingizni hozir oldingizmi? Labingizni arzon qilib berdimmi? Beradigan pullarni Alloh rozi bo'lsin aka. Xudo xolasa, Hoji aka 24 soat xonadonga ochib kelaveradi. Iloyim. Xudo xohlasa, Zamins kanalimizga obuna bo'lib, bitta yurakcha tirsillatib qo'yamiz aka. 12 ta viloyatga dastlabki mana men qilib beraman, aloqa chiqarasizlar aka.